10 emas, 20 emas, 50 ta emas. Naqd 100 ta. Bunaqasi hali bo'lmagan. Javob. Nimaligi sizga qiziqmi? Videoni oxirigacha ko'ring. Siz taxminan shunaqa holatdasiz. Uyimni remont qildim. Endi texnikani olishim kerak. Lekin ota-onam umra safariga jo'nataman deb niyat qilib qo'ydim-da. Nima qilsam bo'larkin? Yoki bunaqa holatdasiz. Adam kattaroq televizor olib bergan bolam deyotdilar. Ammo ularga umra safariga yo'llanma sovg'a qilmoqchi edim. Shuni qanaqa tushuntirishni bilmayapman, o'rtoq. Agar sizda ham shunga o'xshash holat bo'lsa, siz uchun ajoyib imkoniyat. Ishonch do'konlaridan aksiyani dodasi. Siz 3 millionga xohlagan mahsulotingizni muddatli to'lovga xarid qilasiz va umra safariga yo'llanmadan bittasini yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Bunaqasi bo'lmagan. Naqd 100 ta umra safariga bir kishilik yo'llanma. Tasavvur qilasizmi? 100 ta odam yutadi degani. Siz yutish imkoniyatini ko'paytira olasiz. Misol uchun 6 millionga 2 marta, 9 millionga 3 marta imkoniyat. Ya'ni har 3 millionga bittadan qatnashish imkoniyati degani. Aksiya 10 aprelgacha ishonch do'konlarini barchasida amal qiladi. To'liq ma'lumotni ushbu raqamlardan olsanglar bo'ladi. Hammaga omad.